Assalomu alaykum, Yangi bozor kanalining hurmatli obunachilari, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari, bo'zak ishqibozlari. Xudo xolasa, 2025-yil 14 aprel Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida 3 bosh buzoqlarimiz bor. Akalar, shu yerda qo'ldan kelgan chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib, albatta bittadan layk bosib bersangiz, xursand bo'lamiz, akalar. 3 ta gibrid toza buzoqlarimiz bor, akalar. Ikkitasi buqacha, bittasi xunajincha. Ishqibozlarga sotiladi. Mana buzoqlar. Yem yeb qolgan bular a? Ha, bemalol yemga kirgan ekan, akalar, mana. Mashinasi xunajincha ekan, ikkitasi buqacha ekan. 3 oylikdan a bular? Simental molli bolalar, gibrid. Garantiya. Hammasi o'zimizdan, o'zimiz bo'ladi. Ha, o'zimizni molli bolalar, akalar, mana. Buzoqlar. Uylar to'la bo'ldi. Tirsaklarni qaranglar, mana. To'qol. Xunajini заводской to'qol. Ikki o'n shoxi ko'rilgan. Ha, xunajin заводской to'qol ekan. Bu ikkita buqachasini kuydirib beribdi shoxini, akalar. Zo'r qilib kuydirib berishibdi, mana. Kallalarini qaranglar. Olib borasizlar, yem berib boqaverasizlar, akalar. Xudo xohlasa. Mana buzoqlar, qaranglar. Oyoq qo'li gibridda, oyoq qo'llari o'ta ham baquvvat, mana. Ko'rishlar ham mumkin, mana, akalar. Bo'lishi 55 million. Uchalasi bir joyga sotiladi. Доставка si O'zbekiston bo'ylab ketadi. 55 million so'm uchov. Bo'lgan narxi 55 million ekan, akalar. Доставка lar butun O'zbekiston bo'ylab qilib berilaverar ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, kelishtirib beriladi. Mana. Mana buqachalar, qarang. Kami yo'q. 55 bo'lsa baraka. Kelishtirib berishtirish yo'q. Bo'lishi 55 mi? Bo'lishi 55, uchovi. Uchovi. Ikkita novvosini ham отдельно sotilmaydi. Uchovi bir joyga sotiladi. Qolgan odam ajratib olaveradi. Haydab yuboring xunajini. Mana 55 million bo'lishi ekan, akalar. Toza originallar. Tozasini so'raganlar ekan. Ular bemalol o'tga kirgan. Mana. Mana o'zlari, akalar. Tanjoni 100% sof. Rosa ketadi bu. Mana boqsalar ham maza qilasizlar, akalar. Xudo xohlasa, mo'nsiz sigir qilib olaverasizlar. Mana shu заводской to'qol xunajini. Заводской to'qol ekan. Uzunligini ko'rsating, sifat. Qara, bizga yetyapti. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, kelishtirib, xudo xohlasa, доставка larni qilib beriladi.